Кольцо сережка Pandora, kumush. Shunaqa chiroyli uzugi bilan, полностью круговой toshli, сердечко li Pandora, shunaqa chiroyli uzuklar bor. Bular hammasi kumush. Va yana har xil uzunlikda bo'lgan kumush цепочка lar. Bu chiroyli komplektni qaranglar. Кулон i цепочка bilan, judayam chiroyli сережка lari va shunaqa charaqlab turadigan uzugi. Вообще zo'r. Va har xil qalinlikda bo'lgan дорожка lar judayam chiroyli charaqlab turadi. И bular hammasi kumush. Bu esa man sevib qolgan brasletim. Qaranglar, o'rtasidagi toshi нежно-розовый. Charaqlashi просто ko'zni oladi. Va mana bunaqa самолетик im bor. Judayam роскошно limon toshli kumush komplekt. Shunaqa chiroyli kolyesi, zirelari, uzugi va brasleti. Прям полный komplekt. Tadbirlarga, to'ylarga вообще zo'r, такой charaqlab turadi. Bu komplektni esa shunchalik sevib qoldimki, o'zimga ham olib oldim. Сережка lari, uzugi va judayam chiroyli цепочка. Ham скромный, ham judayam богатый ko'rinadi. Жемчуг li kumush komplekt. Zirelari, цепочка si, brasleti.